Bu dunyodagi eng katta maydalagich va bu Lamborghini unga tushib ketadi. Undan tashqari biz katta o'lchamdagi qishloqni portlatamiz. Haqiqiy Lamborghiniga tank bilan otamiz. Va shu do'konni dunyodagi eng katta domino bilan ezamiz. Bu esa bizning birinchi eksperimentimiz. Sizlarga video yoqadi. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Bu jinnili bo'ladi. Ketdi. Ular tushyapti, tushyapti. Bo'laqa! Zo'r, ishlayapti. Rostdan ham ishlayapti. Qochish vaqti kelmadimi? Taqillashni eshitdinglarmi? Wow! Wow! Ana eng kattasiga yaqinlashyapti. Ana bundan keyin eng kattasi. Mana bo'ldi, ustiga qarab chiqyapti, ketdi. Domino tushyapti. Bo'laqa, sanda o'xshaydi. Bu jinnili bo'ldi-yu. Bu Biz jinnili juda ham bo'ldi-yu. yaqin keldik-yu. Bu hali videoda qiladigan eng zo'r eksperimentimiz emas. Biz YouTube tarixidagi eng zo'r portlash qilamiz. Vagonni havoga qo'yamiz va ko'p narsa qilamiz. Keyingi eksperimentga o'tamiz. Ha! Bizda hali eksperimentimiz ko'p. Hozir esa butun qishloqni creeper bilan portlatamiz. Misol uchun mana odam bo'yiga teng creeper. Lekin biz 50 barobar kattarog'ini portlatamiz. Steve, sen qanaqa qilibdir oldingi creeperdan tirik qolding? Lekin bu safar menimcha tirik qolmaysan. Bizni Steve tirik qolishiga ishonmaymiz. Umuman imkoniyatsiz. 50 barobar katta bo'lgani bilan 200 barobar trotilaga ko'proq. Hayır, Steve. Mayli, bunkerga ketdik. Alvida, Steve. Steve'ni ota-bobolariga yuboramiz. Creeperni bo'yini bilmoqchi bo'lsanglar, asliyatda Steve mandan ham kattaroq. Oo, yashil hududga kirdi. Portlash yomon bo'ladi. U Hozir yaqinlashyapti. portlaydi. Hozir nima bo'lishini bilmayman. Qo'rqyapman. Ya xudo! Yo xudoyim! Ta'rifga til Man hali ojiz. shokdaman. Bu jinnili bo'ldi. Kim ruxsat berdi? Biz axir Amerikada yashaymiz. Olg'a Amerika. Agar buni zo'r bo'ldi deb o'ylasanglar, hozir undan-da zo'ri kelyapti. Bizani keyingi eksperimentimiz uchun men yangi Lamborghini sotib oldim. Adam, bu siz uchun Lamborghini. Rahmat. Nimada gap deb o'ylashingiz mumkin? Ha, aynan shu haqida o'ylayapman. Qanday aytsam ekan? Yaqinda men balkim tank top olgandirman. 3 kundan keyin sizni yangi mashinangizni otib tashlayman. Lekin meni kartamni olib, uni himoya qilish uchun xohlagan narsangizni olsangiz bo'ladi. Agar Lambo sog' qolsa, siz yangi mashinali bo'lasiz. Lamboni saqlab qolish uchun xohlagancha pul ishlataman. Shuning uchun ham sizga berdim-da. Mayli, menda o'xshaydi. Miyamda hozir ko'p fikrlar. Qisqacha qilib aytganda, o'qni to'xtat, Lamboni yut. Birinchi bo'lib Adam quruvchilarni chaqirib, g'ishtlar olib keltirib, birinchi devor qurishdi. Devorni balandligi boshimdan 30 santimetrga balandroq bo'lishi kerak. Bu Lamboni o'q tegishdan qutqaradi. Endi rejam ikkinchi qismi, basseynga o'tamiz. Afsonalar buzish ko'rsatuvida ular suvga otgandi va shu tufayli o'qqa tezligi sekinlashuvdi. Adam Lamboni qutqarish uchun juda ko'p ishlash kerak bo'ladi. Aytgancha xatarli haqida. Biz dunyodagi eng xavfli Amerika gorkasini sotib oldik. Nimaga ular xavfli deb o'ylasanglar? Men u yoqga bomba o'rnatdim. Tasavvur qilib ko'rsak, sizlar gorkadan uchayotganda ulardan uchib ketasizlar. Savol shundaki, qatga qo'nasizlar? Bu vagonetka qatga uchishini ko'ramiz. Va uni uchirishdan oldin ichiga manekenlar qo'yamiz. Bolalar manekenlarni xohlagan joyga qo'yinglar. Yelkasi yaxshi kalla ekan. Va oxirgi qadam. Itaramiz. Qattiqroq itaramiz. Yo'ldan qochinglar. Ketdi, ketdi, ketdi. Ana ha, shunaqa. Ketyapti. U juda tez ketyapti. Yaxshi u hozir pastga ketib rampadan uchib chiqadi. To'xtab turinglar. Bosam. Ketyapti, ketyapti. Wow! Bu juda zo'r bo'ldi. Yaxshi. Meni cho'chitordi-yu. To'g'risini aytsam, uzoqroq uchadi deb o'ylagandim. Ha, hammasi yaxshi, zo'r bo'ldi. Kelaylik, yana qaytaramiz. Lekin bu safar portlagich bilan. Bu qutini ichida 10 kilodan ko'p trotil bor. Uni itargandan keyin bunkerga qochinglar. Bu haqida gapirish ham shart emas. Olg'a, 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 olg'a ittaramiz. Man suraman. Qochdik bolalar, qochdik. Oh, Suramiz. Ketyapti, ketyapti. Bol, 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 bol. O xudoyim. Ichkariga. U pastga ketyapti. Jinnilikni biri bo'ldi. Balkim u 100 metrga uchmagandir, lekin biz uni portlatdik. Lekin bu portlash keyingi portlash oldi hech nima edi. Xo'sh, bizda 3 ta seyf bor. 1000 dollarga, 10 000 dollarga va 100 000 dollarga. U mendan kattaroq aka. Ular qancha portlagichlarni ushirgan ko'ramiz. Mana bu haqiqiy portlagich. Nimaga uni Chandler olib yuribdi? U mani dilerim. Sekinroq yerga qo'y. Bu yerda yaxshi ko'rmasligi mumkin, lekin bu yoqda 1000 dollar. Seyf qancha tursa, shuncha pulga ham trotila sotib oldik. Hozir kim yutishini ko'ramiz. 1000 dollarli seyfmi yoki 1000 dollarli portlagichlarmi? Seyfga esa men tuxum qo'yib qo'yaman. U qovurilarmikin ko'ramiz. Odatda portlagichlarni simsiz portlatamiz, lekin bu safar uni simi bor. Nimaga? Qo'rqinchli bo'lib ketdi. Tuxumdan seyfda hech nima qolmadi. Yana qaytaramiz. Endi 10 karra ko'proq trotila va 52 karra baquvvat seyf. Men hazillashmayman. Bu seyfi qalinligi 8 sm. Portlagich olamiz. Portlagich Jengaga o'xsharkan. Archan tagiga sovuq qo'yayotganga o'xshaymi? O'tgan safargi tuxum sinib ketibdi. Lekin uni 10 ming dollarli seyf himoya qilib qolarmikan? Seyf 10 ming dollarga arzirmikan agar tuxumni qutqara olsa? Manimcha seyflar trotiladan saqlanish uchun qilinmagan. O, hammasi tayyor. Bosib ko'rasanmi? 3 2 1 ketdi. Wow! Xudoyim! Keyingisi 10 barobar kuchliroq bo'lishi kerak. Bunisidan ko'ra, bu o'tgan safargidan 10 barobar baquvvatroq. Yo xudo, portlagandan iz qolib ketibdi. Qaranglar, bo'tga Nolanning onasi tushganga o'xshaydi. Yo xudo, 100 ming dollarli seyfi oynasi silib ketibdi. Qisqa gapirganda, seyflarni masofasini uzoqroq qilish kerak edi. Tug'ilganimizdan beri biz muhim savol berardik. Agar 100 ming dollarli portlagichlarni 100 ming dollarli seyfi oldiga qo'ysak, u tuxumni saqlab qolarmikan? Muhim savol. Omadinglar keldi, chunki hozir javob beraman. O'g'irligi qaranglar. Endi bu seyf 100 ming dollarli portlagichlar bilan o'ralgan. Bitta savol, u buzilmasmikan? Hamma biz uyushtirgan portlashlarimizdan bu eng kattasi bo'ladi. Bizning videolarimiz shunaqangi darajadaki, hattoki ko'pchilik fake deb o'ylaydi. Bu haqiqiy portlash. 3 2 1. Mani gapiradigan gapim yo'q. Bizni shaharda hammani uyg'otdik. Hammani, butun shtatni. Tuxum tirik qoldimi ko'ramiz. Yo xudo, orqa devori buzilib ketibdi. Jigar fundament buzilib ketdi. Yerda izi qopti. Ko'rsanglar, ular butun kuchini 17 tonnali eshiga ishlatishibdi. Devoriga tupurishibdi va tuxum tirik qolmabdi. Agar sizlar bank o'marmoqchi bo'lsanglar, 100 ml trotila ishlatinglar. Shu paytgacha Adam kechalari bilan qurish bilan band bo'pti. Hozir soat 2, ish bo'lsa qaynayapti. Ertalab qaytib ko'rganimda unda qiziq rejalar paydo bo'lgan ekan. Adam, men nimani ko'ryapman? Axlatxonada mashinalar ko'p ekan. Menda kamida 2 qavat mashinalar bo'ladi. Ustma-ust qo'yamiz. Siri shundaki, o'q dvigatelga tegib to'xtaydi. Kuzovdan ko'ra u yaxshiroq to'xtatadi. Xo'sh, hozir Adamda 2 ta shlakablokli devor, 2 qavat mashinalar va 3 ta suvga to'la basseyn. Hammasi Lambo tank o'qidan himoyalanishi uchun. Uni olib ketishga ishona olasizmi? Jonginam bu Lambo meniki, bizda 100 tali o'xshaydi. Men ham taslim bo'lgim kelmadi. Shuning uchun biz qo'shimcha kuch chaqirdik. Yigitlar, bu yerga haydanglar. Voy xudoyim, Jimmy. Biz yana 2 ta tank olib keldik. Endi Lamboni har tomonlama otishadi. Adamda imkoniyati yo'q. Sizda bir kundan kam vaqt qoldi. Omadingizni bersin Adam. Hazillarni chetga suramiz, ish jiddiylashib ketyapti. 3 ta tank bo'lishini bilganimda boshqa strategiya qo'llardim. Lekin siz qurguningizcha biza boshqa joyga O, o'tamiz. yaxshi, rahmat. Chris, otasanmi? Hazil. Eksperiment uchun biz 45 kiloli seyfni ishlatamiz. Batut va o'qqa qarshi oyna. Lekin Oh, oh. Oh, men bu yerdan teshik ko'ryapman. Bu 3 ta tankdan eng kuchlisi edi. Adam uxladi. Adam Lamborghini'ni himoya qilgunicha biz yana bittasini maydalagichga tashlaymiz. Va u qanchalik baqatligini sizlarga ko'rsatish uchun men boshqa narsani tashlab ko'raman. Karl yo'q. Bosamiz. Ha! Nima bo'lishini ko'ramiz. Bu juda zo'r bo'ldi. Pianinoga o'xshab chiqyapti. Ha! Manimcha bu pianinoni yuborish kerak. Qo'shilishaman, kolani qo'yib yubor. Men 99% ular portlashga ishonaman. Wow! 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 Bu narsalarni qilguncha men sizlarga Creature League haqida aytib beraman. Bu ligani Yefuse bilan 8 ta katta o'yinchilar chiqargan. Bu xuddi sizlar birinchi qatorga abonement olgandaysizlar. Sizlar jamoa yig'asizlar, strategiya alashasizlar va yutuqlarni bo'lasizlar. Voy xudoyim! Keyingisi bizda Hershey's to'la avtomat. Uni yo'q qilib sizlarga yordam beraman. Tushyapti. Mana Hershey's avtomati. Tiqilib qoldimi? Hattoki bu katta maydalagich Hershey'sni hazm qila olmadi. Sizlar Creatures League'da bilet sotib olib, Ligaga ta'sir ko'rsatasizlar. Sovrinlar yutib olasizlar va hattoki o'zingizni sevimli blogerlar bilan uchrashasizlar. Va agar shu hafta ro'yxatdan o'tsanglar, 3 ta korobka festival olasizlar. Man bio tualet olaman. Kim Krisga uni ishlatishni o'rgatdi? Creature League blogerlar o'ynaydigan o'yinni boshqaruvni beradi. Kris, qo'yib yubor. Kim qaysi jamoada? Qanaqa qoidalar? Ha, sasotdi. Biz axlatxonada 10 soatdan beri o'tiribmiz. Men hattoki hojatga kirib chiqdim. Bitta Creature bileti bitta ovozga teng. Sizlar ligada bo'layotgan narsaga ta'siringlarni ko'rsata olasizlar. Videoni tagidagi sahifaga o'tinglar va ro'yxatdan o'tinglar. Lamborghini'ni maydalagich uchun tayyorlagunimizcha, biz tankda boshqasiga otamiz. Adamda esa ishlari yaxshi ketmayapti. Chunki u oxirgi kechada ko'p muammolarga duch keldi. Bizda muammolar paydo bo'ldi. Bizga ko'p narsa yetishmayapti. Magazinlar yopilgan, mahsulotlar kam. G'isht qo'yamiz. Shuncha narsa qilganga ishonmayapman. 3 ta tank bo'lishi mumkin emas. Butun kecha ishlayman, uxlab qolsam o'zimni kechirmayman. Adam, Salom Jivi. haligacha quryapman demang. Yana 5 soat bera olasanmi? Oxirgi kunda Adam yana 20 ta mashina olib kelibdi va burchaklariga 4 ta devor qo'yibdi va 2 ta katta basseyn qo'shibdi. Lekin siz basseyn qurib ichiga suv to'ldirmadingizmi? Ha, mani vaqtim yetmay qoldi. Time managementni o'qish kerak edi. Ha, kerak bo'lib qoldi. U bu tarafda mashina kamroq ekan. Ha, U bu yoqqa qum sepganingizni ko'ryapman. Shunaqasi ular qattiqroq hammasi turadimi? yaxshi. Aka, ular tushib Hammasi ketdi. ishlaydi. Hammasi o'xshaydi. Mani mayli. Menimcha biz bu Lamborghini'ni oxirgi marta sog' ko'ramiz. Tayyor tur, men qaytaman. Men 20 ta tank o'qini topib keldim. Qanaqasiga deb so'ramang. Biz hamma o'qni tugatmaguncha otib tashlaymiz. Bolalar tankka tayyorlashyapti, bu juda zo'r bo'ladi. Nimaga bu unaqa kichkina? O'zing bilasan. Kutilgan vaqt keldi. Sizlar tayyormisizlar? 3 2 1. Wow! Buni ko'rdinglarmi? Yo'q, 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 yo'q. Birinchi o'q Lamboning oldiga basseynga tegdi. Suv har taraflama quyilib ketdi. Basseynlarga qancha suv to'ldirdingiz? Ey, jirkanch. O'toch! Voy xudoyim! Haligacha umidimni so'ndirmadim. Oy, bu safar uchtasidan bittada. Voy xudoyim. 3 2 1. Devorlatib Adamni Lamborghinisi ko'rmayapti. Hamma o'qili tugamaguncha biz Lamborghinining ahvolini ko'ra olmaymiz. Men uni sezdim. Ha, ishla chato. Tanklarni o'qilinglar. Chris. Karl. Nolan. Bum. Himoya ko'tarolmayapti. Ishla chato, mavslanishni boshlayapman. Qo'limdan kelganini qildim. O'toch! Juda ko'p kuchim bor. Bugun men ham o'zimga ishonuvdim. Tanklar tez otayotgani menga yoqyapti. Oh, Qiyshuv otayotganga umid qilaman. Nimalarda otuvdingiz? Oxirgi o'q Adam. Bu safar sizni tanlovingiz yo'q. Agar yutqizishim kerak bo'lsa, hech bo'lmasa chiroyli yutqizaman. Yaxshi. Oh, u yugurib ketdi. Adam mashinasi uxladi. Ko'rolmayapman. Hech nima ko'rinmayapti. Shunaqa, ha! Oy, uni teshigi yo'qmi? Shunaqa do'ndiqcha. Mashinalar o'qni ko'tara olmasa ham, ular tankni o'qini chetga qarab otib tashlagan ekan. Yo, basseynda o'q. Yo'q, xudoyim. Basseynda o'q. Lamborghini oldidagi basseyn Lamborghinini qutqarib qoldi. Afsonalarni buzish ko'rsatuv rahmat. Qarzdorman, lekin Lamboni olib ketaman. Yo xudo, sig'asmi qilib? Sug'dilar. Ha, biz buni ishlatamiz. Hammasi yaxshi, biz ishlatamiz. Lambo bilan tabriklayman. Rahmat, Yana Jimmy. bittasini portlatamiz. Ana endi sizlar eng kutgan vaqtingiz keldi. Bu temir tirsak maydalagichni ichiga tushib ketadi. Qo'yib yuboraymi? Shunaqa! Boshlaymiz. Karl, sen tayyormisan? Tayyorman! Lamborghinini qo'yib yubor. Yomon asabiylashyapman. Voy xudoyim! U burchakda turib qoldi. Yo'l qazar ana u! Lamborghini dunyodagi eng katta maydalagichga qarshi. Hozir Ha! Bundan zo'r narsa hech qachon ko'rmaganman. Jigar butun konstruksiya qimlab tashyapti. Oh! Mashina qarshi kelyapti. Manimcha uni itarib yuborish kerak. Lambo uchun tiqilib qoldi, shuning uchun kran uni bosib yuboradi. Wow! Yirtasha! Yirtasha! Ha! Yo xudo! Maydalangan Lamborghini shunaqa ko'rinadi. Xavotir olmanglar, u yaroqsiz edi. Obuna bo'linglar, oldinda hali zo'r video bo'ladi. Qo'yishinglarni xohlamayman. Ko'rishguncha.